Assalomu alaykum. Alaykum. Yonimda Marif akam bor. Joni sog' bo'lsin, aka. Aka, to'g'ri chiqdimi? Oltitami? Ha, biz yugurpa devonlar. Aka, bir oldilar hozir. Yeyishni bilish kerak-da. Ha. Tilingiz chiqaringda, aka. Tilingiz Nimaga? Ha, tilingiz. Yo'q. Tilingiz chiqaring, aka. E, qilingda. E, qilingda, aka. Qani? Tilingni ko'rib ol. Yo'q. Ha, aka. O'txo'r bo'libmiz-da, o'txo'r. Uyga ketaman buni. Syomka jarayonimiz. Yettita oldim.